Hozir buni haydab ko'rdilar, buni savdosi pishak o'xshaydi. Dayı gelişim. Nechada turibdi dayı? Xorazm xalqi nomer один sizlarga. O'taman hali, xudo xohlasa sizlar sana. Samarqand abaning tizza bo'yi yeb ichar mendan. Ana. Benzin gazı içinde. Hava. Bahası 39. Aha. 37 milyon bolsa beriladi. Deydi 50'de tutmaz. 46 so'radilarmi? Bering, ozdanmi ko'pdanmi beraka. Bering. Yangizdan chiqqan kur bo'lsa uraveradi bular. Olib chiqinglar, shappatini uring. 46'ga versen 50'de aşmıydı. Yok yer aşını vermezse. Eshikda konditsioner ko'pmisizlar? Yaxshimisa konditsioner ham qo'yilganmi bunga? Yili kuni Damas chiqaring dedingizlar, yurtdoshlar. Bugun xudo xohlasa sizlarga qo'ldan kelgancha shu inshotadagi Damasdan ko'rsatib beraman. Bu yerda yili tozagan bor, yili ko'na ham bo'lishi kerak. Xullas, videomizni o'tkazmasdan ko'ringlar. Bugun Damaslarni sizlarga naqd Damasdan ko'rsatib o'taman. Videomizni asta-sekinlik bilan boshlayveramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib ko'ringlar, tamom bo'ldi. Hali o'zimiz taxlaymiz. Hozir buni haydab ko'rdilar, buni savdosi pishak o'xshaydi. Buni haydab ko'rib yuribdilar o'xshaydi, ang usta. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Savdosi pishak buni. Rangiga qara. Boshimga olib tashlab. Bu любой mashina ochadi. Shu to'rt oyoqda yurib turgan mashina bo'lsa bo'ldi. Любойina tushadi. Balonlarni eldi. Eng birinchi o'rinda turadigan balon. Damaschi, labochilarimiz uchun eng trendda ketib turgan eng ko'p. Bir kunda 4-5 komplekt sotiladi shu narsadan. Hech qanday oltin yo'llarimiz yo'qdan bizani. Shuning hisobida 80 ming, 90 ming yurib beradi. Bir qo'yilib olingani uchun diska balonni bahosi 2,5 million so'm. 2,5 aynan shu turishi. To'g'ri ikkita beradilar. Xolosalar karmetal. Buni 1,5 bo'lsa beramiz 4 donasini. Tiko Damas Matizdan tutib Furag'dan keladi. Nechadan boshlanadi baholari bularni? Baholari 400 ming so'mdan boshlanadi. Ushladingizmi bo'ldi tamom, klient qoldi o'sha yerda. Bu boshqalar o'tib o'tirmaydi. Muroviylar ham hokimiyatdan kelganmiz. Muraviymi? Ava, elektro skuter, muraviy hamma razmeridan bor. Nexia bo'ladi uni 300 ming so'm. Bu hozir robotchi balon qo'yaman desam 200 ming so'm nardan tarafidan topmaydilar. To'g'ri. Bu Delkora bor-ku, ma ortiqcha gap so'z izohdan hojat yo'qdan. Bu Delkorni hamma biladi. Обычный akkumulyatorlardan ko'ra 2 barobar ko'proq xizmat etib beradi, zaryad saqlash ham zo'r. Bu упаковка da keladi. Ichini ya balon kirib, lom bilan otishma degan narsa yo'q. O'zbekistonning любой точка sida ishlamaydigan odam bo'lsa, tozani boradi tushadi, bo'ldi. Ana. 12 lik 1, hamda 2, 3, 4 xil assortimentimiz bor 12 likda. 3 oyadan 1 so'm pul minmaydi. To'g'ri keladilar, misol 2 million so'mlik foyda olinsa, 2 million so'm 3 oyga bo'lib to'laydi. Eldandan 1 so'm pul to'lamaydi. To'g'ri olib ketadi. 1 oy vaqt beriladi, indiki oydan pul to'lab boshlaydi. Bir ko'rayotgan gaplashib qarang. Ha, keyin bo'lsa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Amonmisan? Necha savdosi pishakmi? Dayı gelişim. Nechada turibdi dayı? Hava? Necha so'radingizlar? 50 sotdik. Yo'rg'asini chiqagan mashina normalmi? Havadım yuquragay. Dayı doğru gelmiyor mi? Gelem. Geldiring halab puanni. Boylanib yotibdi bular. Haydang, haydang. Yaxshi. Bizlarning yeganimiz yoqmadi, to'g'risini aytsam. Hayda dedik axir. Nechanchi yil mashina? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qani kel uka. Gel. Buni yili toza o'xshaydimi, ha? 24 25 bor. 24 25 mi? Tamam. Yurgancha o'tiribdi. 2000. Toza balonlar ham qo'yibsizlar, ha? Tamam, toza balon, gaz balon, sumkam bor. Ha, taxlangan. Tamam, hamma ish taxlangan. Ne deymiz endi buni bahosini? 85 ta tutmog'i. Nechaga beramiz? Bitchak 80 bor. Telefon nomer. 77lik 122 57 50. Buni eski ekan? Sizdan emasmi? Buna mı egasi yo'qmi? Shib, Assalomu Bormisiz? Assalomu alaykum. Aytib, qanday ishlar yaxshimi, bormisiz? Men o'yladim siz endi gamin qo'ydingiz, kuchayib ketdingiz o'xshaydi. Men kiyib ketib yuribman, siz kuchayib ketdingiz, ash ko'rinmaysiz. Men borman keldim-ku. Ha, yerlarda qimmat mashinalar video qilib bergan ekansiz, borishga dug'im yetmadi. Nechik narx-navolar bugun? Narx-navolar yaxshi bo'ladi. Pasayganmi? Ha, pasaygan. O'zingizdan nechik yo'ldan boshlading? Narxlar Bizda ham tushdimi? bo'ladi. Bo'ladi. Topdingizmi birintasini? Ha, oldik, ikkita oldik, yana bir ikkita ko'rsak. Bo'ldi. Jani sog'moq. Yaxshimi? Rahmat. Xorazm xalqi nomer 1 sizlar. O'taman hali, xudo xohlasa sizlar sarafa. Samarqandga boring, tizza bo'yi yeb ichar mendan. Yeb ichar emas, mashinalar narx-navosini tushirib kelaman. Yeb ichsa bo'y bo'ladi. Endi u keyin yeb ichar bo'ladi. Bo'laveradi, yaxshi xudo xohlasa. Bo'laversin. Yaxshi. Kimdan ekan bular Damaslar? Egalari. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Chakkanmiz. Sizdanmi? Hava 15. Yurgani? Yurgani 200. Motori ham Moskva 15. Yil. 45 ta to'pman kelishib beraman. 45 ming aytalar, eng. Aytay. Telefonimni aytib bering. 91lik 912 1109. Nechaga so'radilar bozorda? So'radilarmi hozir? Hali so'ramadi, endi so'rajak bo'lib turibdi. So'ranglar, kim so'rayacak endi? Bir kelalar bu savdo. So'raydi. Mashinaning kirasi yo'q mashinada. Родной mashina. Ham solib beraman. Benzin ham solib beraman, parang ay, hava. Gaz ham solib beraman. Ana. Benzin gazı içinde. Hava. Benzin gaz ham ben solib beraman. Yoldan buzilib qolsam telefon ursangiz aytgan qaytib ketdim. Yo'q, bunda boraman yani. Sen nereye buzuldu da? Boraman. Yaxshi. Lekin yerlar buzilmaydi lekin. Bu kimdan ekan bergi? 24 bo'lmay. Sizdanmi? Bu 24 mi? Necha yurgan? 24-35 ming yurgan. Metani bor, ichida Malibu barlari, kolonka, palonka, shumka hamma bor. 75 dan kelishaman. Yangi nomera chiqaveradilar. O yana nomera chiqaveradi. Bo'ldi, tamam. Tamam, gaz, benzin solib beraman. Bo'ldi. Gazı benzini içinde maşina. Nechanchi yil bu? 14 mi? Yaxshimisizlar? Necha yurdi? 96 ming. Metan baqir ha? Tam bor. Motori motormi? Yo'q, atılma. Krasyan chiq bunda. Krasya chekkada eshikda orqa panelda bor bo'ldi. Nechasin bahasi? Bahasi 39. Aha. 37 milyon bo'lsa beriladi. Telefon nomer. 97lik 791 0994. Ha, bala namaz nechanchi yil? 19 ama. 19 necha yurib turibdi? 106. Hozir shana boring. 106 yurib turgan bo'lsa. Kraska motor nechik bunda? Motor Moskva olib kelar zo'r. Zver og'ir. Keyin kraskasi bormi yoki zanglar o'tilgan. Bahasi Bahosini 45 dan kelishtirib beramiz. nechaga kelishtiramiz qani? Eshitali. 42 olsa beramiz deb o'tiribmiz. 42 mi? No. Telefon nomer. 91lik 998 44 44. Yetdik. Buni egasi uxlayapti ichida. Uxsin qizimiz. Buni egasi ne degan mana? Egasi yo'qmi mana? Oh, yine savdan. Gelişin, assalomu alaykum. Arzon mashinalarni aytaman deb olib bering endi. Yo'q. So'rab turibman. Bo'ldi yine. Bo'lib turgan. Ha, gelishtiradi bizning. Nechanchi yil? 17 ekan. Aha, yurgani? 152. Dedingiz necha yaşında? Deydi 50'de tutmaz. 46 so'radilarmi? Bering, ozdanmi ko'pdanmi beraka. Bering. Bering. Böyle so'raldi. Ber uka mana. Olib sotar bo'lmasangiz endi qayerni ko'rgansiz bu mashinani? Yerda ziyoda tushadi deb aytdingiz buni Bahodir. Oldi sottisi bor buni. Doğrudan doğru gelse berasiz saqlam. Doğru yemese. Doğru aytgan, doğru aytib turibdi Masalan, 17. Mashin. Yaxshi, yo'q, tez yetirib olaveradi. Bering, bering. Olib Tamam. ketganda buni yaxshi. Açık buni so'rdik, barmoq qilmasin barmoq. Keling baraka. Qachaverasiz degan shu Sotadigan odam bir ne aytmayman buni. Axir nima maqtay? Mashinani ko'rib turibsiz, o'zingiz ko'rasiz. Nima deb maqtay? Mashina, men ham mashina tushunmayman uncha, ne bola ko'rdi. Ko'r tushsa, ko'rsan, men bir narsa deb bilmasam. Nima bola tushunib turgani uchun ololdi. Yangini olib chiqingdan qo'ldan uring beradali. Yangisini chiqaring, quruq bo'lsa udiraveradi bular. Olib chiqingdan shappatini uring. Hava chiqaringdan. Berakagang qachavermang, beragang. Bunday narsa qiziq. O'zi shunda-ku qiziqqa qarab puanni yetar yetmasdan bo'ladi shu. Yo'q. To'g'ri kelsa axir jonim bilan. Zo'r to'g'ri keladi lekin hozir. Haydasin shu bolalar. Yo'q, to'g'risi. To'g'ri kelsa jonim bilan. Haydab. Bizani qochirma lekin, biza qochirgandan keyin keladi. To'g'risi. Yo'q, endi axir bozor-ku bu ko'ra. Og'andan keyin buni ham xayrini ko'rish kerak, bularni topish kerak shu pulni axir. Ham biladi o'zi ham so'ramadik lekin 46 ga. To'g'risi yilini ham ko'rib turibdi, nasini ham sasini ham. To'g'ri qadar axir. Zakonni baho bo'lib turibdi to'g'risi. 46 ga. To'g'ri kelsa. Chiqang bilan qarab qo'lini urang. Yo'q. Oxirgi bahoni aytdim og'a, to'g'ri kelsa shu ana. Qimmat uka men ham aytdim. Hozir o'zi nima dedi, keyin oldim, qo'ygan desa u baribir 50 dan oshib ketadi. Yo'q, 50 dan oshmaydi demaysiz shu. Ne bilan? Shu 46 ga bersang 50 dan oshmaydi. Yo'q, yana shuni deverasiz ekan. Baringni shuni. To'g'ri yemaydi og'a. To'g'ri keladigan baho bo'lsa, bunday tepsa yolvortib, mana qisinib turmas edim bu yerda. Og'a bo'ldi, mening mashina haydaldi deb chiqib ketar edik. Aytdim-ku, bozordan kirgan vaqt so'rab qoldilar baho. Naqd tashiyman deb turibdilar axir. Tashandiki-ku, so'rayveradilar, so'raganlar so'rab. To'g'ri. Ular ham aytdi. To'g'ri kelsa jonim bilan. Bir ko'ring bir. Benim ismim. Shunda 50 mi bitadan yeri? Og'a, Telefon nomerini ham aytang sen endi jo'ra. 94lik 228 0345. Chiqaverasizlar endi Damas kerak bo'lsa. Endi aylanasiz endi. Yavaş aylanamiz endi. Bu 2024 yil ekanmi? Eshikda konditsioner ko'pmisizlar? Yaxshimisa konditsioner ham qo'yilganmi bunga? Yashang. Yurganicha bo'ldi. 2000 ga bormadi. Toza ekan bu. Necha so'm puli? Puli 90. 90 million aytiladi. Necha beramiz? Kelishamiz. Balonlar qo'yilgan ekan, tozasi. Telefon nomerini ayt, telefon. 91 919 81 18. Sizlardanmi? Yilicha, assalomu alaykum. Kimdan? 23. 23-yilmi? Ava. Yurganicha. 46 ming yurdi. Aha. 65 million deb turibmiz. 65 million. Ha. Necha beramiz? 62 kilo bo'lsa beramiz. 62 mi? Ha. Balon ham qo'yish kerak ekan bunga, ha? Shu balon puli qaytdik ona. Telefon nomer. 97lik 756 32 70. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom qiling.